Avvalambor assalomu alaykum. O'yin oldi rasmiy tadbirimizga xush kelibsizlar. Nasaf jamoasi bosh murabbiyi Ro'zi Qulberdi va asosiy o'yinchilardan biri darvozabonimiz Abdulloh Ne'matov ishtirok etmoqda. O'yin oldi o'zingiz fikrlaringizni bildirib o'tsangiz Ro'zi Qulbek. Assalomu alaykum yana bir bor barchaga. No, biz bu turnirni ham oldimizga jiddiy maqsad qo'yganmiz. Keyingi etapga o'tish. Bu uchun bizdan ertangi o'yinda maksimal harakat va chochka talab etiladi. Bu juda ham muhim. Raqibimizni biz birinchi o'yin orqali juda yaxshi bilamiz. Jiddiy jamoa. Biz o'yinga o'ylaymanki yetarlicha tayyorgarlik ko'rdik. Yigitlar buni tushunib turibdi. Ertangi o'yinga biz o'zimiz uchun kerakli natija uchun bor kuchimizni beramiz. Albatta muxlislarimizni xursand qilish uchun o'zimizni vazifamizni yengillashtirish uchun biz g'alaba qozonish uchun ertaga maydonga chiqamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Ertangi o'yinga xudo xolasa hamma tayyor, jamoamiz tayyor. Ertaga biz faqatgina 3 ochko uchun maydonga chiqamiz. Keyingi bosqichga chiqib, xudo xolasa nima deydi? Murabbiyimiz ta'kidlagandek, muxlislarimizni xursand qilish uchun maydonga tushamiz. Rahmat. Savollar bo'lsa. Sizni juda yaxshi bilamiz. Raqib jamoani juda yaxshi o'rganasiz. Bizda shunday bir xavotir bor-da endi. Misol uchun mehmon jamoa ertaga so'yib berib ko'rsatmaydimi? Men nimadan kelib chiqayotganman, tarkibi juda kuchli, bizga nisbatan ancha kuchli o'yinchilar yig'ildi. Shu asosan. No, bu Liga chempionatidagi o'yinlar har bir mamlakatning yetakchi jamoasi o'zi jirebiyovkani boshida biz jiddiy raqiblar tushgani, kuchli guruhga tushganimiz ma'lum edi, chunki har bir davlatning yetakchi jamoalari, chempionlari hozirgi kunda ham yetakchi bo'lib kelyapti. Lekin men o'ylamaymiz biz bu jamoa bizdan ancha kuchli deb. Da har bir jamoadan surpriz kutishimiz mumkin. Har xil taktikadagi o'yinlarni kutishimiz mumkin. Raqib jamoasi ertaga balki o'sha durrangni ko'zlab ham maydonga chiqishi mumkin. Biz barchasiga tayyormiz. Faqat bizdan talab qilinadigan narsa bu o'yinga maksimal harakat qilishimiz kerak va faqat g'alabani o'ylab maydonga chiqishimiz kerak. Bu uchun ancha mehnat, kuch talab etiladi, ancha aql talab etiladi. O'ylaymanki, bu bizda yetarlicha bo'ladi. Rahmat. Ro'zi Qulbek, o'sha birinchi o'yindan so'ng Al-Husayn aynan qaysi jihatlari bilan Nasafni yodda qolgan? Biz bilan bilasizlar, o'sha o'yinda o'zlaringiz ham ko'rdinglar, individual harakatlar juda yaxshi shakllangan o'yinchilar bor. Buni amalda ham ular isbotladi. Biz birinchi o'yindan o'sha oldingi ikkita o'yinni ko'rib tahlil qilganimizda ham bu jihatlar ko'ringan edi raqib jamoasida. Lekin yigitlarga qanchalik uqtirmaylik, o'sharda ozgina suskachlikka yo'l qo'ydik. Individual harakat evaziga biz darvozamizdan ikkita gol o'tkazib chiqishga majbur bo'ldik. O'sha uchun bemalol ayta olaman, hozir tarkib haqida ham gapirdinglar, jamoaning salohiyati haqida gapirdik. Lekin birinchi o'rinda ularni ba'zi bir o'yinchilarni individual harakatlari juda yaxshi. Bu asosan o'sha hujumda o'ynaydigan o'yinchilar. O'sha uchun raqibni eng kuchli tarafi deb shuni aytishim mumkin. O'sha o'yinda zich taqvim sabab rotatsiya qilishga majbur bo'lgansiz. Ertangi tarkib o'tgan safargi tarkibdan baroran farq qilsa kerak. Albatta farq qiladi ertangi tarkib. Bilasizlar, bu Yordaniyaga borish safari ham ancha uzoq masofani, uzoq yo'lni bosib o'tishga to'g'ri kelardi. Bizda Samarqandda jiddiy o'yin kutayotgan edi. O'sha uchun biz rotatsiyaga qo'l urdik. Ko'pchilik kam o'ynaydigan o'yinchilarga amaliyotga ega bo'lsin deb bu o'yinga jalb qilgan edik. Men aytmayman, ular juda ham yomon o'ynadi, lekin biz mag'lubiyatga uchradik. Bu 3 ochkani qaytarish uchun ertaga biz maydonga chiqib o'ynashimiz kerak bo'ladi to'liq tarkib bilan.
Hozir turnir jadvalidagi raqamlarga qaraydigan bo'lsak, Nasaf 3-4 o'tkazib yuborgan, eng kam gol o'tkazib yuborgan jamoalar qatorida birinchi turibdi. Shundan kelib chiqilsa, tarkib himoya jihatidan Nasaf boshqa jamoalardan, guruhdoshlardan ustun jihatlari bormi? Ну, hozirgi futbolda bilasizlar, zamon futbolida yaxshi himoyalanish juda ham talab etiladi. Bu har bir turnirda muhim. O'sha uchun agar g'alaba qozonmoqchi bo'lsangiz, albatta bu jihatni amalga oshirishingiz kerak bo'ladi. Yaxshi himoyalanishingiz kerak. Lekin bizda bundan ham ko'proq talab qilinadigan narsa ertangi bo'ladigan o'yinda hujumga ko'proq e'tibor qaratish. Chunki g'alaba qozonmoqchi bo'lsak, albatta biz ertaga raqib darvozasi taraf yo'l topa olishimiz kerak bo'ladi. Bizda shunday bir bora borda endi ishtaha deydi, taom ustida keladi. Mening savolim Abdovat. Endi hozir muxlislarni men qo'shtirmoqchi deb aytaman, juda ishtahasi baland. Shu jamoangizni, jamoadoshlaringizni kayfiyati, tayyorgarligi haqida fikr bildirsangiz, ertaga endi muxlislar har qachongidan kuchli o'yin, har qachongidan natijasi yaxshi o'yin kutyapsiz sizlarda. Bu o'yinga jamoadoshlarim bilan, murabbiylar bilan yaxshi tayyorlandik. Bu o'yinni biz kutgandik, shu iloji boricha tezroq kelishini. Sababi biz Yordaniyada shu o'yinni oxirgi daqiqalarda o'tkazib yubordik. Bularga javob berishimiz kerak. Xudo xolasa ertaga faqatgina aytganimdek g'alaba uchun maydonga tushamiz. Abduvaqtga safini penalti borasida gapirilganda faqat Nasaf darvozaboni yodga olinyaptida. Nega aynan darvozabon Nasafda penalti tepadigan? Vaqt javob bera olasizmi? Endi o'sha bo'lgan vaziyatlarda o'zimga ishonchim bor edi, urushimga ishonardim. Shuning uchun masalan Dinamo bilan o'yinda ham shaxsan murabbiyni rozi qilgan oldiga kelib so'radim, men tepaman deb. Mayli, ishonsang tepdilar. Qarshilik bo'lmadi, xudoga shukr. Endi bular ham ishondi, значит, nima deydi, o'zimda yana ishonchim oshib, xudoga shukr. Rozi qilaki ertaga masalan penalti bo'lib qolsa, darvozabonga ishoniladimi ertaga? Ну, biz ko'pchilik o'yinchilarimiz bor, amalga oshiradigan jarima to'plani, o'sha penaltini ba'zi bir o'yinchilarimiz ishonchi oqlanmadi. Bugungi mavsumlarda buni ko'rdik. Ba'zi bir o'yinchilarimiz buni yaxshi amalga oshiryapti. Muhim pallada, qiyin pallada o'yinlarga o'sha penaltini bajarib g'alaba keltirgan joylari bor. Kimlarligini o'zlaringiz bilasizlar. Bu o'yinchilarimiz bor, bir nechta. Ertangi o'yinda ham o'ylaymanki, o'sha kerakli joyda kuch topa oladigan futbolchi, o'ziga ishonchi bo'lgan futbolchi chiqadi oramizda. Buni amalda isbotlaydi deb o'ylayman. Rahmat.